dasturimizni eksport mavzusi bilan davom ettiramiz joriy yilning 1 oktyabr holatiga ko'ra o'zbekiston qiymati 20.3 million dollarga teng bo'lgan 52.1 ming tonna qovun eksport qildi davlat statistika qo'mitasi ma'lumotlariga ko'ra bu yil mamlakatimizda yetishtirilgan qovunlar 17 ta xorijiy davlatlarning bozorlariga yetkazib berildi qovun eksporti o'tgan yilning mos davriga nisbatan 32 tonnaga ya'ni qariyb 3 barabarga oshgan o'tgan 9 oy mobaynida o'zbekiston eng ko'p qovun eksport qilgan davlatlar qozog'iston o'n to'qqiz butun o'ndan bir ming tonna qirg'iziston o' o'n yetti ming tonna va rossiya olti butun o'ndan ikki ming tonna ukraina uch butun o'ndan to'qqiz ming tonna latviya ikki butun o'ndan olti ming tonna hisoblanadi ikki ming yigirmanchi yilning to'qqizinchi oyida eng ko'p qovun eksport qilgan hududlar bu andijon jizzax farg'ona viloyati hissasiga to'g'ri keldi